Og'rimasdan jon taslim qilsin. Man chidalmayapman desam, ukol qilamiz deyishsa, nima qilyapsizlar debdi. Desa, shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa, yo'q, man behush bo'lib qolaman, otamni ko'rolmay qolaman. Qarang, otamni ko'rolmay qolaman, og'riqqa chidayman, ukol qilmanglar deb turib oldi. Ukol qildirishimni qilmadik deydi. Bir 12 kechasi kirmasangiz bo'lmaydi, oxirgi nimasi. Nimadandir bir nima qilib atrofga alang-jalang qilib turibdi, kiring, kiring deyishdi. Kirsam yana o'zini tetikka solib oldi. Qizim, qizim bo'ldi, kasalligingizni bildim. Endi unaqa qilib o'zingizni qiynamang desam deydi, ko'zidan shunaqa yosh oqyapti-da. Dada, dada, menga sarflagan pulingizga, olib bergan ko'ynagingizga, qurchaq o'yinchog'ingizga rozi bo'ling. Man qiz bo'lib bir ro'molchangizni yoki bir paypag'ingizni yuvib berolmadim. Hech bo'lmasa bitta qiz bo'lib bitta shirin ovqat qilib berolmadim. Mendan rozi bo'ling, a? Dedi, ha, men roziman qizim deb ko'zimni oqayotgan yoshni deydi, berkitib sekin teskari qarashimni bilaman. Puf degan ovoz chiqdi. O'ligini ham ko'rsatmadi domla deyapti. Qarang, o'lishini ham ko'rsatmadi qizim deydi. Ana qiz bolani mehri. Nimaga desa, otam o'ksib qolmasin. Bu o'sha ikol qilib qo'ysa, behush bo'lib qolsa, shu otamdan rozilik ololmay qolaman deb turib ikol qildirmagan ekan. Keyin bildim, keyin bildim deb nima qilyapti? Biz o'g'ilchi.